Yana chida, ozgina chida. Garchi darddan bo'lgansan yig'ir. Bilaman, bu zilday vujudim senga juda kelmoqda og'ir. Ko'rguliklar buncha ko'p bo'ldi. Bor yo'g'imni yemirmoqda g'am, axir seni asramoq uchun yaratganga ichganman qasam. Sen Robbimning omonatisan. Lahzadagi ilohiy ohim, aytgin, sening ko'z yoshing bilan yuvilarmi mening gunohim? Men aylanib boryapman tunga. Oh, bo'zimda azob nafasi. Meni yuvib ketguday go'yo yomg'irlarning xo'l qahqahasi. Qo'rqayapman. Tomirlarimda zulmat bilan o'ynashar qonim. Haqqa qasam ichganman, ammo seni qanday asrayin, jonim.